Iroq poytaxti Bag'dodda 3 avtomashinaning portlashi natijasida 93 nafar odam halok bo'ldi. Dastlab shiyalar yashagan Sadr City rayonidagi bozorda aholi ko'p bo'lgan vaqtda avtomashina portlatilgan. Unda 63 odam qurbon bo'lib, 80 dan ortiq jarohatlangan. Tushdan keyin politsiyaning nazorat punktlarida 2 portlash sodir bo'lib, 30 kishi halok bo'lgan. Ulardan biri Qadim Yaq degan shiyalar ko'p bo'lgan rayonda bo'lsa, sunniylar istiqomat qilgan jamiya hududida bo'lgan. Bu portlashda javobgarlikni Islom davlati terrorchilar guruhi o'z zimmasiga oldi. Avtomashinalarni xudkushlar boshqarib ketayotib o'zlarini portlatishgan. Magnitudasi 5.9 balni tashkil qilgan zilzila Tayvan sohilida ro'yxatga olindi. Mahalliy matbuot manbalarining ma'lumotiga ko'ra, zilzilaning kuchi 6 bal bo'lgan. Zilzila orolning shimoliy sharqida Taybey shahridan 60 chaqirim olislikda joylashgan. Hozirda jabrlanganlar va keltirilgan zararlar aniqlanmagan. Qoraqalpog'istonning Nukus rayonida naqd pulning yo'qligi sababli o'qituvchilarga maosh o'rniga jo'ja berilmoqda. Buning ustiga bahosi ham bozornikidan 2 marta qimmat. O'tgan yili qoraqalpog'istonlik o'qituvchilarga oylikni kartoshka, sabzi va qovoq bilan to'lashgan. O'zbekistonda so'nggi 2 yildan buyon naqd pul tanqis bo'lmoqda. Shu sababli aholi oylab nafaqa va maoshini ololmayapti. Bu vaqtgacha ommaviy axborot vakillari o'lkada maosh o'rniga lampochka va qishloq xo'jalik mahsulotlari yuqori narxda sotilganini xabarlagan edi.